Bo'ldi, ana boyagi ham ish buyuraverib, anaqa qilib, lekin uyga kirgizmayapti, nimagaligini bilmadim. Uxlaymiz-da. Yotaveramiz endi. Ertasi kuni tushganda boyaga chaqiradi. Boyaka, Hop. oldimga kelasizmi ekan, a? Yoki o'zi boray, aynagini sindirib qo'yish, tosh o'ynadingizmi? Boygani uyini ko'ryapsizlarmi? Juda hashamatli, voy dovud. Mayli. Ikir olaymi? Yo'q. Ha, bo'pti, bo'pti. Nima yuzga kirgizmaysiz? Nimani bekityapsiz? Shunaqa hashamatli zo'rmikin, a? Kiroray, boy aka. Merni Yo'q. chaqirib kelaman o'zi, uyga kirmay. Men uyimga kirsangiz, unda yomon qilaman. Bo'ldi. Uyga kiraveraymi, boy aka? Ha, bo'pti, kir. Qaytasiz o'zi uyingizamiz? Yo'q, bu Voy qilmayman. dod. Uy, shuni qaranglar, boy akani Oldinga kel. hashamatligini. Voho, mana kelyapman. O boy aka. Yiq. Yo. Che. Yiq, qo'l, yo, yo. Boy aka, uy, bulavoyingiz bor ekan, a? Ey, aka, boy aka, qo'lim tegib ketdi, urmang, urmang. Yo'q, qo'yaman, ey. Ey, ey, qochib tursiz, ey. Nima qilay, boy aka, yuzlarni shipirib berib chiqaymi? Surib. Hashamatliligini qaranglar, ey, do'stlar. Sekin. Do'stlar, men sizlar deb qo'lim kichkina edi-yu, manaqa. Men ashna deb, o'rta deb manaqa narsani qaranglar. Mo qo'lning kattaligini, do'stlar, mayinchalik chiqadi. Mo qaranglar, masalan. Nima ekan bu desanglar, bitta moda qo'ydim. Oxirida tanishtirib ketaman. Nima qilyapsiz, Loy aka? Kirtingni qilyapti. E, bo'ldi. I? Geymisiz? Bo'ldi, ana nima qilyapsiz, boy aka? Hammasini bo'lmasa boy Ketdi, aka. orqamdan yur, Xo'p. nasib. E, Nechov. e. Uyingizga skовородкам. Короче, boy aka, parkour battle qilasizmi men bilan? Короче, kim ko'proq qurish o'ynaysizmi? Bloklaringiz bormi, bo'qlaringiz? Yo'q. Короче, men uylarni shipirib berib chiqaman. Menga nechta изумруд to'lab berasiz? Men bilmadim. Bo'pti. Ammo lekin u oldingi haydab yuborgan xasis boyimga o'xshab bitta to'lab qo'ymang. Ey, cho'r. Mana uch baryer. Nimani ushyapsan? Ey, Nimani hech olding? Mana shipirgini oldim. Shipir, shipir. Shipiryapman, chiqib ketavering. Ishingizga borib keling, siz Grox oldiga borib, yo'q, Grox nima qiladi bilmadim. Qochib shipiryapman men, xalaqit beryapsiz. Yo'qoling, ey. Hozir Ey. moni ko'tingga tiqib qo'yaman, ey. Bo'pti, qoching. Shipiryapman. Moni ko'ryapsanmi? Qaysini? Maki. Uy. Umringda ham bo'lmaydi. Bu hozir esa bang'ilab ketadi. Do'stlar, chiqib ketdik. Biz nima qilamiz? Секретный poloslarni doim artib tushib. I. Do'stlar, biz nima balo topib qoldik? E, parosatim bordi meni. Mana shu parosatim tufayli men qo'y секрет narsasini topib qoldim, qarang. Do'stlar. Endi bekitib qo'yamiz. Давай Ye. Qaysi joyini ochdik? Voy do'stlar. Almost all заряд ветра ni yarmini ham oldi. Do'stlar, men endi boyman. Короче, qani shipirib yana parosatim kerakda menga, do'stlar. Ye. Yana bitta topib oldik, do'stlar. Ey, hozir Ye. o'zimni sog'liqchimga borib ko'raman. Ye. Ey, qanisan? I, nima qilib olding? Ya, I, hech i, La, hech balo qilganim yo'q, Nechun? boy aka. Men uylarni shipiryapman. Men aytdingiz bitta Qo'yaman podvalingiz bor narsani. ekan. Bitta podvalingiz bor ekanda, boy aka. Ashitlaringiz parosatim bor. Birinchi hamma joylarni shipirib chiqdim. I, To'xtachi. Meni narsalarim yo'qoldi. Qayerda? Olibsan. Qayerda narsalaringiz yo'qoldi? Men hech balo qilganim yo'q. Yo'q, sizda ham bor ekan. Men Mana olayman uni. olibsan, men ko'rdim. Qani, Qo'y hamma men bu yerda narsani. birinchi marta ko'rishim, boy aka. Qo'y hamma narsani. Men endi maydan shipirishni boshlayapti edim, mana. Mayda endi bunday qilib shipirishni boshlayapti edim. Qani, keys, shipirga. Men qayerdan bilay? Bero, rasmigina. Bir balo qilib qo'yaman. Og'ir do'stlar, oxirida bunaqa qo'lim qanday kattaygan modini sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu Vaqti Java bir balo modida, короче, Java deganda qo'shiq aytadigan Javani anaqa ko'rmanglar, mayli bo'lmasa. Qani, kiyimlarim ham yo'q, loy aka. Qani, Hozir senga beraman. uylari shipir bo'ldi, men ketdim. Men senga изумруд. Qani? Ikkitami? Siz xasis desam ikki barobar emas ekan. Hozir Grux akamni chaqirib kelaman, короче. Chaqir, chaqir. Ketdim men. Qayoqda edi? Voy, Brooks akamni chaqirib kelaman. Mayog'ida shekilli. Ketdim men. Nima deb? La'nati. Xo'sh, mani o'nay chaqirdi. Короче, anavi boymidi? La'nat haribman aka. Aralashtirib yuboradi mani sivilizatsiyamni. Ey, loy. Короче, man kelgin. Assalomu alaykum, Lord Brox, yaxshimisiz? Sen nima o'nay ikkita изумруд pastlik ketib qolyapsan. Изумруд larimni hammasini sen olganimni bilasanmi? Men senga qurib berganman mana shu uyni. Yo'q, o'zim qurganman-ku. Ana shu olmoslarni men berganman. Kechirasiz, Lord Brox. Короче, obunachilar, menga layk va подписка bosishni unutmang. Keling, oyog'ingiz tagida shupur beraman. Shipir. Bo'ldi ana. Kirlarni ham qo'rqib ketaman man. Ketdim. Voy. Man Oy, o'g'lonay, mana sivilizatsiyamga bitta borgin-da. Man darrov seni bitta ish bilan chaqirmoqchiman. Ketdim man. La'natlar. Ana maza qilib uyimda Lord Groxaga chaqiryapti. Qani tezroq men tezlik damlamam bor nima yerda. Qani tezlik damlamamni olib bor ekan. Uxlab uxlatdik, do'stlar. Hozir mayda sirli narsam bor. U yerda hamma narsalarni o'g'irlab chiqqanman. Короче, boy aka, Hop. man ketdim, man Groxning sivilizatsiyasiga borib kelay. Qaytaringni bilmayman, qayoqqa borish kerak. U yerda nima qilyapsiz? U yerda nima qilyapsiz? Ha, ichi nima? Ha, bo'pti. Grox sivilizatsiyasi qayerda edi? Qayerda edi? Mana tarafga qarab turib, to'g'ri yuguraver. Bo'pti. Man ketdim. Xo'sh, kech payt tushib ketmasa bo'pti. Do'stlar, menga endi dreamam yetolmasa kerak. Tezroq ko'rinish uchun chunk larda ming qilib olsammikin? Bilmadim, endi tezroq borish kerak. Nima, man shu yugurayotganda g'alati bo'lib beryapti-ku, do'stlar. Manaqa men ezib tursam endi вообще boshqacha bo'lyapti. Bu mod tufayli. Endi tezroq chiqsa kerak. Katta sivilizatsiya chiqsa hayronman. O, уже ko'rinishni boshlayapti, do'stlar. Ko'rinishni boshlayapti. Qaytib olishim ham o'ylashim kerak. Oho. Voy, dud. Bu yer nima ekan a? Sivilizatsiyada Grox sivilizatsiyasi. Mayli, bo'lmasa tezroq Groxniki boraylik. Grox qayerda yashardi, bilmadim. Grox ketib qolaman meni nima deydi? Nonim yo'q deb so'ruvdim. Mana shunga ovol yo'di. Hoy, житель, Grok, Lord Grok akamni ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rmadim. Senga bitta ish buyurib ketdi. O'zingga non yasab olib ket ekan. Bo'pti. Ketdim men. Qani, bu yerda nima bor ekan? Tiri qiling, la'nat. Bo'pti. Tezroq ketdik. Boy aka, bu yerda nima qilyapsiz? Sen hamma yoqdamisan. Bu yoqda meni ikkinchi uyim bor. Bo'pti. Bo'lmasa shu yerda tezroq sindirib mana shularni hammasi yetsa kerak. Endi o'zimga non yasayman. Uyda non qolmabdi. Mayli, Grox akam o'zi zo'r. Bu olmoslarim ko'pda, ko'ryapsizlarmi, do'stlar? Uyimda yasab kelaman. Qaytib olishimni o'ylashim kerakda endi. Hoy, житель, to'xtagin. Ha, nima deysan? Menga qarab gaplashaver. Mana qaradim. Uni jo bunday qilib qarab yubormang-da. Bo'pti, tezroq gapir. Man nonlar, man pishinichalarni olib bo'ldim. Man uyimga ketdim. Uyimda non yasayman. Uni Lord Groxga aytib qo'ying. Bo'pti, men aytib qo'yaman. Endi tura qol bu yerdan. Bo'pti, men ketdim. Qayerda edi endi? Biz uyimiz qayoqda edi? Voy, do'stlar. Uf, endi borish kerak. Mana shu tomonlarda edi. Bu mana shu tomonlarda. Endi chunk larni men qo'yib tezroq borsammikin, ko'rinsa kerak. Давай, tezroq endi qachon boramiz? Sizlar layk va подписка ni bosishni unutmang. Va men Boy va kambag'alni nechinchi qismigachalik chiqaray, shuni izohlarda yozib ketinglar. Va kommentariyalarda yozib ketinglar. U kommentariyada ayin to'lib ketadimi, bilmadim. O'tgan подписчик im tezroq 1000 ta bo'lishi kerak, do'stlar. Sizlar obuna bo'lmasdan ko'ryapsizlar. Va yo'q, obunachim ko'p, bilaman. Но, baribir подписка bosishinglar kerak-da. Man tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Va ismimni biladiganlarga taalluqli emas, ismimni bilmaydiganlarga ismimni aytaman 1000 ta bo'lsa. Bo'lmasa, давай uyimga borib uxlaymiz. Bo'lmasa, давай uyimga borib uxlaymiz. Qani. Chichib yubormadim joyimga. Qocha qol. Shu oynada o'tirib turman, uxlayman. Voy. Uxlab turamiz. La'nati. Boy aka, tezroq uxlang. Video ham cho'zilib ketyapti. Bo'ldi ana. Voy, qani. Xo'sh, давай. Tezroq chiqamiz, bo'lmasa sizlar non yasamabman. Tezroq non yasab olay. Qancha non keladi endi bunga? Voy, olmoslarimni ko'ryapsizlarmi? 24 ta non kelar ekan, yetadi bo'lsa yana ursa ekan, oldiga borib kelaman. Baryerda nima qilish kerakligini bilaman. Baryer kim baryer? Boy aka, bo'ldi. Men baryer nimaligini bilmayman. Nima u baryer? Qani, baryer bormi senda? Chiqar. Menda baryer yo'q. Ha. Groks aka, Groks akam, огород larimni anaqa qilishim kerak men tezroq. Turing, yo'qoling tezroq bu yerdan. Do'stlar, Hali cho'chqa men. Do'stlar. Xo'sh, do'stlar, mana shu yerda nima, keyingi qismini yana chiqaraman. Mana shu yerda video tugaydi, do'stlar. Sizlar layk va подписка va kommentariyani yozishni unutmang. Sizlar bilan Ulug'nai bo'ldi. Hammaga, ya'ni emotsiyalarim ham bor. Hammaga, do'stlar, xayr. Sizlarni yaxshi ko'raman.